Так, bugun ko'rgazmani oxirgi kuni. Bizni kompaniyamiz nimalar bilan ishtirok etyapti? Газовый ballonlarimiz, moylarimiz, premium klassdagi moylarimiz, antifrizlar, G12 markali, G12 Plus markali. Buni qanaqa markaligini mutaxassislar yaxshi tushunishadi. KM brendi, Tomasetta, Adex milliy brendimiz. Vacuumit Faro gaz, propan, metan uchun moslashgan shlangalarimiz, газовый bloklarimiz Stagniki. Bu yoqda gaz uskunamizni qanaqa ishlashini ko'rsatib beradigan simulyatorimiz. Multi klapanlar, reduktorlar, propan, metan uchun mo'ljallangan shlangalar, injektorlar, KME brendidan газовый bloklarimiz, reduktorlarimiz, multi klapan, filtrlarimiz, injektor и газовый ballonlarimiz.